Endi yana ozgina qo'shimcha qilmoqchiman. Ko'z yosh bilan ham tozalanishimiz mumkin. Qanaqa qilib mana shu kechirish praktikasini yozayotganda yoki o'sha aytdimku juda ham kechirolmayotgan insoningizga nisbatan, o'sha bitta shaxsga nisbatan negativ praktikani yozsangiz bo'ladi, negativ praktikani ishlatsangiz bo'ladi. Shu vaziyatda sizlarda ko'z yosh kelayotgan bo'lsa, hech qanaqa yashirmang, to'xtatmang, qo'yvoring. Ko'z yoshi va suv orqali tozalanish bor. Agar o'sha paytda, masalan, negativ yozayotgan vaqtda siz ro'za og'iz bo'lmasangiz, iloji boricha tez-tez suv ichishga harakat qiling, chunki suvda tozalash energiyasi bor, tozalovchi energiyalar bor. Mana shu energiyalar suv ichganimiz bilan bizani Alloh shu qadar mukammal yaratganki, bizani suv ichayotganimizda suv bilan birga o'sha negativ energiyalarni tozalab olib chiqib ketish nima deydi imkoniyati bor. Va dush qabul qilishni yana bir bor ta'kidlab o'taman, dush qabul qilganingizda butunlay o'sha dush qabul qilayotganingizda siz tanangiz butunlay suvda bo'ladi va suvda o'sha negativ aytib o'tganimdek negativ energiyalarni tortib olish va sizga pozitiv o'zini energiyasini baxshida etish kuchi bor. O'sha kuchdan foydalangan holatda bu narsa bilan ham tezlashtirsak bo'ladi va tozalovchi suralar, aytib o'tganimizdek shag'am, mana shu narsalardan ham tozalanish va o'zimiz uchun qaysidir ma'noda yordam berishimiz mumkin bo'ladi tezlashtirib yuborish uchun. Endi bugungi agar darsga keladigan bo'lsak, bugungi vazifalarga keladigan bo'lsak, Xudo xohlasa yana kengayadi vazifalarimiz. Bugun aynan vazifalar shulardan iboratki, 15 ta o'zingizga maqtov yozamiz, 45 taga chiqaramiz shukronani, 15 ta natija yozamiz, 15 ta kechirim yozamiz, o'sha kechirishimiz kerak bo'lgan insonlarni. Va bitta kechirim xati, ya'ni o'sha negativ energiya orqali yo'qolishi uchun bittasidan foydalansangiz bo'ladi. 15 ta insonni ichidan o'zingiz tanlab olib. Yana bir narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Agar shukrona topolmasanglar foydalanishinglar mumkin qayta o'sha kechagi shukronadan. Faqat sababi boshqa bo'lishi kerak. Ya'ni ko'z nuri bergani uchun shukur. Mana shu ko'z bilan men farzandimni ko'ra olaman, Qur'oni Karimni ko'ra olaman deb bugun kecha siz yozgan bo'lsangiz, bugun o'sha sababni yozmaysizda. Boshqa sabab topishga harakat qilasiz yoki farzandni bergani uchun Allohim shukur. Ko'zimni quvonch qilib yaratganing uchun deb sabab yozgan bo'lsangiz, bugun ertaga boshqa narsaga qalbimga rohat qilib yaratgansan yoki yana bir boshqa sabablarni qidirishga harakat qilasiz. Shukrona qaytarilishi mumkin, ammo sabablar emas. Mana shunaqa bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat. Azizlar, hammanglar o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Kuninglar xayrli, sermazmun va barokatli o'tsin. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Hammanglar men uchun juda ham qadrlisizlar. Sevgi bilan yashashga, qalb bilan yashashga, qalbni xohishlarini amalga oshirishga intilib kelayotgan bo'lganinglar uchun ham sizlar bilan faxrlanaman, chunki hammaga ham qalb bilan yashash kerakligi, qalbni eshitish kerakligi nasib qilmaydi. Saralangan bo'lganinglar uchun, mana shu qiyinchiliklarga qaramasdan o'zingizlar ustingizda ishlayotganinglar uchun men sizlar bilan faxrlanaman. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Bugungi kuningizlar omadli va faiz barokatga to'la o'tishini tilab qolaman. Bir soat mobaynida savollarga javob beraman
va davomiyligini yana sizlarni o'zingizga qo'yib beraman. O'zingizni ehtiyot qilinglar, salomat bo'linglar.